Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan yana Esonboy PUBG. Xo'p, do'stlar, qaranglar, bugun biz 69 talik пробод olganmiz. Hozir shuni ochib ko'ramiz. Jigarlar, aktiv ancha past, lekin oldingiga qaraganda past, lekin har holda bor. Sizlar aktiv bo'lib tursanglar, men промокод larni ayamay tashlayapman Telegramga. Qarang, unda gapni cho'zmasdan ochamiz. Bismillah, go. Bu akkauntimda ko'pincha баг bo'lyapti. O'shaning uchun ko'p video ham chiqara olmayapman. 82. Yaxshi. 163 edi ekan u. Yaxshi, 82 ta. Xo'p, endi bitta, брат, men uchun bitta алтушка oching, скуф oching degan ekan. Hozir o'sha брат ni ko'ramiz, ochamiz bitta скуф. O'sha брат uchun ochib qo'yamiz. Mana shu yerda алтушка, aka, qarang. Men uchun bitta алтушка debdimi? Скуф dan Ustinovikidan Hasan Sila deb, iltimos. Oldinda Hasan Sila deb bitta скуф ochamiz. Endi как раз standoffdamiz. Hasan Sila. Hasan Sila. Go. Qani. Брат omadlimi yo unchalik emasmi? Yo'q. Скуф yomon ko'raman-da. Shuning uchun, jigarlar. Ovoz juda past, bilyapman. Sizlar ham siqilib ketgandirsizlar, ovoz nima eshitilmayapti deb. Ovoz past, jigarlar. Chunki men tashqarida turib hamma kechasida uxlagan hozir. Endi 12:30 bo'ldi soat. OpenGS qilyapman. To'xta, to'xta, to'xta. Блять. 15, 120 bersa yaxshi edi. 15, yana bittaga yetmaymi? Yo'q. Sapyor o'yna deb sansirab дерзкий yozgan bitta брат. Sapyor o'ynab ko'ramiz, bo'pti. 6. Voy, iflos. Xo'p, unda ikkita tikamizda men o'zimni taktikam bor. Shu taktika bo'yicha ketaveramiz. O'xshab bersa, lekin bu taktika bilasizlar, deganlar. O'zinglar ham qilib ko'rgandirsizlar. O'xshadi. Taktika o'xshadi hozircha. Yana bosaymi дальше? Давайте bosamiz 25. Hop. Xo'sh. Mana shu bosamiz 35, yaxshi. 60 bitta bo'lar ekan. Xo'sh, qayerda bossam bo'ladi? Voy, блин. O, taktika o'xshadi lekin. Sapyor o'ynadim, jigar, ko'rdingiz. Sapyor menga emas ekan. Endi bitta ko'k degan keysdan bitta ochib ko'ramiz. Ko'k ham ko'k qilmasa bo'ldi. Qaranglar-da, jigarlar, men botda bitta промокод oldim, короче, ishlatganim yo'q uni. Kanalga, Telegram kanaliga kirsanglar, skrinshot tashlab qo'yganman, ishlatganim yo'q deb. U, короче, men umuman bugun kecha промокод olmadim. Lekin bugun kirgizsam, siz bugun ishlatib bo'lgansiz deyapti. Shuni tushunmayapman. Ha, пидарас. Nimaga bo'ladi deyapti. Shuni kommentariya yozib qoldiringlar, bilsanglar. Endi biz 8 tana upgrade ketganmiz hammasini. Meni bilasizlar, jigarlar, o'ta tavakkalchi odamman. O'tgan safargi videoda ham ko'rgan bo'lsanglar kerak. 40 ta balansda, короче, upgrade'ga qo'yib, Xoramini chiqardim. 0.106. Mana shu брат hammasi qilyapti. Xo'p, короче, birtiki 181. Maksimalni 181 olish kerak ekan, rekord. 209 404 yaxshi. Ozroq shans bor, necha foizda tushirib shuni ko'ramiz hozir. 0.68%. Bunda qaranglar. Jigarlar, biz tavakkal qilamiz. Video ham qisqa bo'ldi. Endi omadli deb yozib qo'ysam, anaqa nima deydi, xullas videosiga u so'kib yozmanglar, kommentariy qanaqa keys ochishimizni yozib qoldiringlar. Keyin Telegram hozir shu balans tugatgandan keyin yo yana ko'tariladimi bilmayman. Xullas keyingisida xullas sal turib, hozir shuni tugatib bo'lib turib, Telegramga o'tib sizlarga ko'rsataman qaysi botdan promokod olayotganimni. Qani go bismillah. 8 martacha bosdim, 8 tadan oshiq где-то. O'xshagan bo'lsa yaxshi bo'lardi. Qani bismillah. Yo. Endi qaranglar jigarlar. Hozir mana bu yerdan mana shu yerga kirasizlar, короче. Orqaga bosamiz, orqaga. Mana kirganinglarda mana mening Telegram kanalim, mana bu yerga yozasizlar. Hop, hammasi kattada Esonboyev PUBG qilib yozasizlar, chiqib keladi mana mening kanalim. Shu yerga kirasizlar. Kirsanglar mana silka tashlab qo'yganman, bildirib o'zingga kirasizlar. Keyin mana bunaqa oyna ochiladi sizlarga. Kirganinglarda obuna uchun promokodni bossanglar, sizlarga mana bu yerda kanal chiqib keladi. Kanalga kirasizlar, obunani bosasizlar. Keyin promokodni olishni bosasizlar. Promokod beradi sizlarga. Keyin orqani bosasizlar, qaranglar. Keyin mana bu yerga kirasizlar, bildiruvga. Короче, bildiruvga kirib, nima edi? Ha, sizlarni kanalinglar beringlar deysizlar. Kanalini beradi. Kanallari mana hozir. Xullas, kanallarni beradi. Shu kanallarga obuna bo'lasizlar. Keyin hisoblanadi. Ya'ni do'stlarni chaqirmoqchi bo'lsanglar, sizlarga eslatma bu. Keyin mana bu botam bor, u ham meni kanalimda bor. Turibdi, kirsanglar. Mana bu yerga bosasizlar, buni ham kirganinglarda claim promokod bor. Claim promokodni bossanglar, bunda ham mana shunaqa kanal chiqaradi. Bunda ham xuddi shunaqa. Keyin mana bu yerda bosasizlar. Buni event friends bosasizlar. Bu yerda kirishda boshida o'zi PUBG, Free Fire deb so'raydi. Mana Free Fire'da 15 ta do'stlik qilsanglar 200 talik, 225 talik menimcha. Mana xullas shunaqa promokodlar beradi, o'zinglar anaqa olinglar, narxlarni bilib olinglar. Sizlarga eslatma bu. Keyin my referrals deb bossanglar, mana bu yerda promokod chiqarib beradi. 14 ta do'st bor, menda hozir yana bitta qo'shilsa 15 ta bo'ladi. 200 talik promokod kanaliga tashlayman. Hammalarga xayr jigarlar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan Esonboyev PUBG bo'ldi. Sog' bo'lasizlar.